Jahon chempionatida kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysizlar? Ispaniya. Ispaniya. Chin dildan O'zbekiston, lekin bular qarasa, Ispaniya bo'lsa kerak. Sizningcha, jahon chempionatida kim g'olib bo'ladi? Menimcha, Argentina bo'lsa kerak. Argentina. Mira, bobo. ¿Qué mira, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Kimga o'zi siz болеть qilasiz? Braziliyaga. Bir ikkita savollarimiz bor edi. Ikkita savollarim bor edi. Videoga tushib berasiz. Qaysi terma jamoaga muxlislik qilasiz? O'zimiznikiga. А вообще-то за кого вы болеете? O'zbekiston. Так-то Узбекистан, но победит Португалия. Ha, sizningcha, jahon chempionatida kim g'olib bo'ladi? Nima deb o'ylaysizlar? O'zbekiston. O'zbekiston. O'zi qaysi terma jamoaga muxlislik qilasiz? O'zbekiston. O'zbekiston. O'zbegim uchun jonim fido. Siz qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? O'zbekiston. O'zbekiston. Kimga muxlislik qilasiz? Kimga o'zi muxlislik qilasiz? Hech kimga muxlislik. Ha, Lekin hech kimga. Поддержка daman hamma. Jahon chempionatini Mega mahsulotlari bilan tomosha qiling. Sizningcha, jahon chempionatida kim g'olib bo'ladi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.